Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari va Buxoro us kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, aka-ukalarimiz, qadrdonlarimiz, bugun hafta kuniga payshanba, 2021-yilning 30-dekabr kuni. Bugungi videorolikimiz Buxoro viloyati Romitan tuman Romitan mol Qo'rg'on mol bozoridan bo'lyapti. Videoroliklarimiz ma'qul bo'lsa, yoqsa like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Xo'sh, bugungi videorolikimizda ona bola sigirlar, buqalar, qo'y qo'zlar hammasidan bo'ladi xo'p bolasi. Like bo'lib, like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umidda biz. Xo'sh, hafta kuniga payshanba, go'sht narxi 60 ming so'm Romitan tumanida. Go'sht narxi 60 ming so'm. Xo'sh, dollar kursi 1 million 80 ming so'm. Xo'sh, rublimiz 140 ming so'm atrofida. Xo'sh, yana nimani aytib o'tsak, ha? 9-chi yanvar kunigacha aksiyamiz o'zicha davom etadi. Telegramdan kelib tushgan barcha videolarni tekinga chiqarib beramiz deganimizda shu aksiyamiz hozircha davom etyapti. Telefon raqamim, Telegram raqamim 99668677 78. Mana shu raqamga yuborsangizlar bo'ladi, biz chiqarib beraveramiz 9 yanvar kunigacha. Kanalimizning 1 yilligi munosabati bilan shu aksiyani e'lon qilganmiz, demak shu aksiyamiz hozircha davom etadi. Mana biz boshladik. Like bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Xo'sh, demak ilk ona bola sigirlarimizdan bo'yi basti 1.25 atrofiga chiqib qoladigan yelin narxlari anchagina uzunroq, sog'ishga anchagina qulayroq ona bola sigirlarimizdan. Demak sigirimiz ikkinchi qorin tug'ishi. Bolachasi buqacha ekanmi? Assalomu alaykum. Akajon, sog'ligingiz yaxshimi? Bolachasi buqacha, ikkinchi qorin tug'ishi, shundaymi? Ikkinchi qorin tug'ishi. Suti nechi litr ekan? 8. Mana yelinlari. Yelin narxlari anchagina uzunroq. Buni ham sog'ishga anchagina qulayroq. 8 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan mana uzunroqdan ko'rinishi ona bola sigirimiz. Bolasi buqacha, tug'ilganiga taxminan 1 hafta atrofiga bo'lib qolgan mana. Mana e'tibordan zo'r bolasini. Xo'sh, narxi qancha dedingiz? 10 million. 10 million so'm. Bozor bergani ham bo'ldimi? 9 million so'm, demak bozor narx bergan, berilmagan ona bola sigirlarimiz. Mana. Xo'sh, bormi telefon nomerimiz? 91lik. 445 2207 telefon qilaverasizlar akamizga, demak narxlari kelishtirib beriladi. Xo'sh, demak keyingi ona bola sigirimizga o'tamiz. Keyingi ona bola sigirimiz bo'yi basti 1.25-1.26 atrofiga chiqib qoladigan ona bola sigirlarimizdan. Bu qachon akam? Bolachasi qanaqa, nechinchi qorin ekan? Ikkinchi qorin tug'ishi. Mana yillar. Nechi litr sutiga? 8 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan mana orqasidan ko'rmiz. Hozirda realni savdo bo'lib turibdi mana shu sigirimiz, demak. Narxini qancha aytyapmiz? Man 9.5 deyapman, 9 savdo qilaman. Demak 10.5 million so'm narx aytilibdi, 9 million so'm savdo bo'lyapti. Demak 9 million so'm savdo bo'layotgan ona bola sigirlarimizdan, o'rta bo'yli sigirlarimizdan bu. Xo'sh, bormi telefon nomerimiz? 412 91lik 412 41 46. Telefon qilaverasizlar, demak akamizga narxlari kelishtirib beriladi. Aka, sotildimi? Qanchaga sotildi? Xo'sh, bolachasi qanaqa? 8.5 million so'mga sotilgan ona bola sigirlarimizdan. Nechinchi qorin ekan? Ikkinchi qorin tug'ishi. Mana 8.5 million so'mga baraka bo'ldi mana shu ona bola sigirimiz. Mana xo'sh, nechi litr sutiga garantiya bilan berildi endi? Nechi litr sutiga? 8 litr sutiga garantiya bilan berilgan ona bola sigirlarimizdan, demak. Bolachasi qanaqa? Anchagina yirikroq. Xo'sh, demak keyingi ona bola sigirlarimizga o'tamiz. Keyingi ona bola sigirimiz manimcha birinchi qorin tug'ishimizga kerak mana bunisi. Akam qancha aytyapmiz? Assalomu alaykum. 9 million 200 ming. Demak 9 million 200 ming so'm savdo bo'ladigan ona bola sigirlarimizdan. Bolachasi 13-chimi? Bolachasi 13-chi, birinchi qorinmi? Birinchi qorin tug'ishi, bolachasi 13-chi. 9 million 200 ming so'm mana shu ona bola sigirlarimizga, demak savdo bo'lyapti hozirda, demak berilmayapti. 9.5 million so'm akamiz so'rayaptilar mana shu ona bola sigirimizga, demak. Bolachasi 13-chi. Suti nechi litr ekan? Mana yelinlari. 6 litr, 7 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan. O'rta bo'yli anchagina yirikroq, bo'yi basti 1.28 atrofiga chiqib qoladi sigirimiz. Bormi telefon nomeringiz? 91lik. 311-0347 telefon qilaverasizlar akamizga, demak narxlari kelishtirib beriladi. Keyingisi qisirg'unojilarimizdan. Qisirg'unojilarimizni olib suyishsa ham bo'ladi. Bug'unojimiz, demak olib mo'l qilsa ham bo'ladigan aloparoda unojilarimizdan, e'tibordani zo'rlardan. E'tibordani zo'r unojilarga, qiziquvchi akalarimizga, demak yosh unojinchalarimizdan. Hech yelinchalari ko'rinmaydi. Unojinchamiz anchagina sifatli unojinlarimizdan mana. E'tibordani zo'rroq.
10 milyon so'm narx aytilibdi mana shu Aloparoda qo'nojimizga demak narxlari kelishtirib beradi akamiz telefon nomeri 91-412-4146 telefon qilasizlar narxlari kelishtirib beriladi o'rta bo'yli qo'nojilarimizdan bo'yi bosti 1.25-1.26 atrofiga chiqib qoladi orqalari chorpallar mana qo'nojimiz orqa tomondan ko'rinish chorpallar qo'nojilarimizdan e'tibordan zo'ra akamizga agar ma'qul bo'lsa kimga ma'qul bo'lsa telefon qilishlaringiz mumkin olib suya degan akalarimiz bo'lsa ham bemalol buni olib suysa ham bo'ladi qo'nojimizni demak keyingi ona bola sigirimizga o'tamiz keyingi ona bola sigirimiz bo'yi bosti 1.28 atrofiga chiqib qoladigan ona bola sigirlarimizdan bolachasi qo'nojimizdan buqachami bolachasi buqacha mana simental mana tumshuqlarini oqigacha bor bola aniq otasi buni simental bo'lgan demak xo'sh nechinchi qorin to'rt bir demak birinchi qorin tug'ishi yosh qo'nojilarimizdan birinchi qorin tug'ishi bolachasi qo'nojincha mana yil buqacha bolachasi buqacha man adashdim uzr yilni narxlari anchagina uzunroq bu ham sovuq shoqlar orasi mana bu bilan ikkinchi yilim bilan mana buni orasi anchagina uzunroq mana nechi litr ustiga demak 8.5 litr sutiga garantiya bilan beriladigan ona bola sigirlarimiz sigirimizni ham e'tibordan zo'r mana narx qancha bo'ldi 12 million so'm kami bor aytilayotgan ona bola sigirimiz demak 12 million so'm kami bu bozor qancha narx berdi 9 million 800 ming so'm demak bozor narx bergan berilmagan mana bolachasi mana e'tibordan zo'r bolasini ham xo'sh bormi telefon nomeringiz 93lik 261 02 02 47 47 telefon qilaverasizlar demak akamizga narxlari kelishtirib beriladi ona bola sigirlarga qiziquvchi akalarimizga demak e'tibordan zo'r ona bola sigirimiz demak keyingi ona bola sigirimiz ham sizlardanmi xuddi shu akamizga tegishli hozirgi nomerlarga demak murojaat qilaverasizlar nechinchi qorin ekan 3 qorin tug'ishi o'rta badan bevosita 1.25 lekin bolasini eti zo'r mana bolachasi pachka nechinchi qorin 3 qorin tug'ishi suti nechi litr mana yillari 8 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan demak o'rta bo'yli agar boqib turilsa bu sigirimiz anchagina sutini ko'paltiradi chunki hozirda 8 litr sut berayotgan bo'lsa anchagina oriqroq lekin oriqroq holatda 8 litr suti bor sigirimiz narxi qancha 10 bozor bergani 8 million so'mga demak berilmagan ona bola sigirlarimizdan mana 10 million so'm narxi aytilyapti hozirgi nomerlarga demak telefon qilaverasizlar ikkita ona bola sigir bitta akamizga tegishli mana shu ikkinchisi mana xo'sh demak keyingi ona bola sigirimiz akam qancha aytyapmiz ekan aloni assalomu alaykum olmaganmi bo'ldi tamom bozoringizni bersin mayli mayli aka bezor demak keyingi ona bola sigirimiz anchagina ser sut sigirlarimizdan bu anchagina ser sut sigirlarimizdan yirik sigirlarimiz bo'ldi buni ham olmadim akam bozoringizni bersin to'g'ri qancha aytyapmiz keyingi ona bola sigirimiz demak 12 million so'm narx aytilayotgan ona bola sigirlarimizdan bo'yi pasti 1.28 bellari anchagina uzunroq 12 million so'm narx aytilyapti mana shu ona bola sigirimizda nechinchi qorin ikkinchi bolasi ikkinchi qorin tug'ishi qo'nojinchami qo'nojincha nechi litr suti 10 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan eting sinab keyin pul bering mana etib sinab keyin pulni bersangiz ham bo'ladi qancha so'rayapsiz 10 million 400 ming so'm demak bozor narx beryapti berilmayapti mana shu ona bola sigirimiz bormi nomer bor ayting 99lik 079 69921 telefon qilaverasizlar nima qilasiz sotaveringlar farqi yo'q bering xo'sh demak keyingi ona bola sigirimiz birinchi qorin tug'ishi bolachasi mana qora buqacha mana bu bolasi mana demak birinchi qorin tug'ishi orqalari chorpalla variant sigirlarimizdan e'tibordan zo'r xo'sh badani tetik desak ham bo'ladi mana yelinlar nechi litr suti yelin narxlari anchagina uzunroq 6 litr suti bu birinchi qoringa demak 6 litr ikkinchi uchinchi qoringa haqiqiy sigir ekanligini bildiradi bu sigirlarimiz anchagina sutini ko'paltiradi mesa paroda sigirlarimizdan bo'yi pasti 1.25-1.27 atrofiga chiqib qoladi mana sigirimizni mana bolachasi xo'sh narxi qancha bo'ldi 11 million so'm narx aytilyapti bozor bergani ham bo'ldimi bozor qilyapti aka qancha 9.5 million so'mgacha demak bozor narx bergan mana e'tiborlaringiz 9.5 million so'mgacha bozor narx bergan etib sog'ib sutini ichib ko'rib anavatgan pulini bersangizlar ham bo'ladi demak
91'lik 445 52.07 52.07 telefon qilaverasiz deyma akamga narxlari kelishtirib beriladi akam qancha aytamiz ekan akam 13 assalomu alaykum ko'ch deyma kim 13 million so'm narx aytilayotgan ona bola sigirimiz bolachasi xunojuncha. Sizga 13 litr suti bu yerda kechqurun. Demak 13 litr 13 million so'm narx aytilayotgan sigirimiz demak 13 litr suti ham bor. Garantiya bilan beriladi mana yillari. Anchagina ser sut variant sigirlarimizdan yillik narxlari anchagina kattaroq. Endi mozaga endirmasam suti to'kilib turibdi. Aha. Xo'sh, bozor qancha narx berdi? Xunojuncha ham bo'lasi? Bo'lachasi ham bo'lsa. 10 million so'm demak bozor narx bergan, berilmagan e'tibordani zo'r bolasini mana orqasidan ko'rinishi mana. E'tibordan zo'r. Demak, qaymoq yaxshiroq sigirlarimiz. Sut qaymoqga garantiya bilan beriladi demak. Qachinchi qorinda deysiz? 4-chi qorin. 4-chi qorin turgan sigirimiz demak. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz? Bor. Ayting. 90lik kodi. 90lik 298 59 42. 298 59 42 telefon qilaverasiz akamizga demak, narxlari kelishtirib beriladi. Mana sigirimizning orqasidan ko'rinishi 4-chi qorin tug'ishi bo'lachasi xunojuncha. Xo'sh, 13 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan. Xo'sh, demak, keyingi ona bola sigirimiz. 9 million dedizmi? 9 million so'm narx aytilayotgan ona bola sigirlarimizdan bolasi qarib onasiga teng bo'lib qolgan. Bolasi onasini bo'yibasi 122, 123 atrofiga chiqib qoladigan. Xo'sh, o'zimizni mesli baroda sigirlarimizdan. Demak, nech litr suti mana yillar. 6 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan bolasini e'tibordan zo'r, demak, qaymoqi yaxshiroq sigirlarimizdan. Bolasi bir 3 oylik, 4 oylik bo'lganmi? 3 oylik 4 oylik atrofiga demak bo'lasi. Bozor qancha narx beribdi? Bozor 8 million 300. 8 million 300 nechinchi qorin? 1-qorin. 1-qorin. Demak 8 million 300 ming so'm bozor narx bergan, berilmagan 1-qorin tug'ishi bolachasi 13-chi. Qo'y, telefon nomeri bormi? Ayting. 99lik. 99lik. 154. 154. 8611. 8611 telefon qilaverasizlar. Mana. Narxlari kelishtirib beriladi ona bola sigirlarimizdan e'tibordan zo'r borasin mana. Bolasidan anchagina foydalansa bo'ladi mana. Xo'sh, demak, keyingi ona bola sigirlarimizdan hamyon bo variant sigirlar qatoriga qo'shsak ham bo'ladi. 7,5 million so'm narx aytilayotgan ona bola sigirimiz 1-qorin tug'ishi bolachasi buqacha e'tibordan mana pachka. Mana. Mana bolasi e'tibordan. Mana 12 kunlik. Xo'sh, 12 kunlik bolasi e'tibordan zo'r. O'rta bo'yli sigirlarimizdan bo'yi bosdi. 1.22, 1.24 atrofiga chiqib qoladigan sigirlarimizdan suti nechta litr ekan mana endi. Demak 5 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan. 1-chi qorin tug'ishi bolachasi bu qacha. E'tibordan zo'r. Xo'sh, bozor qancha narx beribdi unga? 6 million 700 ming so'm aniq narx bo'lgani. Xo'sh, 6 million 700 ming so'mga berilmagan, demak ozgina qo'shilsa beriladi mana shu ona bola sigirimizdan. Bormi telefon nomeringiz? Ay, 94lik. 664 29.99 bolasiga e'tibor qilasizlar, bolasini e'tibordan zo'rmi? Demak, qaymoqi yaxshiroq sigirlarimiz xuddi mana shunday bo'la beradi. O'zi kichkina bo'lsa ham, demak, bolani boqib qo'ygan sigirlarimiz. Xo'sh, demak, keyingi ona bola sigirimizga o'tamiz. Anchagina sert variant sigirlarimizga o'xshaydi mana bunisi. Demak, nechinchi qorin ekan akam? 3-chi qorin tug'ishi buqachami? Buqacha. Bolachasi buqacha. E'tibordan o'rtacha. Xo'sh, mana sigirimiz uzoqdan ko'rinishi bo'yi bosdi 1.27, 1.28 atrofiga chiqib qoladigan sigirlarimizdan 10 million so'm narx aytilibdi. Shunaymi? Nech litr suti? 7-8 litr. 7 litr, 8 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan. Aka, assalomu alaykum. Ha, aka, yangilik. 7 litr, 8 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan mana orqasidan ko'rinishi sigirimizdan. Bozor qancha so'radi? 8.5 million so'm. Bormi telefon nomeri? Ha. Ayting. 97lik. 97lik. 232. 232. 1232. 1232 telefon qilaverasizlar, demak narxlari kelishtirib beriladi.